sizler bilen Kamina Tohiri Fazbek. Sizler Azzaki Blogs kanalını tomoşa kılmaqdasız. Bana karantinde bu jüge hemen asap gidi yapbiz. Aka assalomu alaykum. Birinchi vaqtingiz olaman. Aka karantin haqida o'z fikrlaringizni bildirib qo'ysangiz. Karantinmi? YouTube kanalimda Azzaki Vlogs. Karantin haqida endi nima deyarli? Tezroq kamaysa yaxshi bo'lardi, to'g'rimi? Xalqqa foydasi bo'lardi. Ya'ni panik pandemiyaga o'zimizni yo'l qo'yapmiz aka. Aka panikya qilib. Rahmat fikrlar uchun. Aka. Assalomu alaykum, hurmatli akalar, tuzimsizlar. Karantin haqida o'z fikrlaringizni bildirsanglar, YouTube'dan intervyu. Masalan, qanday fikrlaringiz? O'zi qanday fikrlar bo'lsa hamda? Ko'chada aholi o'zaro bilmaydi. Hech nima. Shtobi tezroq karantin kamaysa, xalqqa yaxshi bo'lar, to'g'rimi? Yo'llar bekilib, bunaqa bo'lmas. Adam özünün ehtiyatını kılış gereği. Ha, doğru doğru. Daha halası yukarı gitler. Rahmet. Rahmet, sağ olun. Assalamu alaikum. Eki bir müddet vaktiz olayım. Assalamu alaikum. Azzaki Vlogs kanalda. Kanalım. Karantin hakkında öz fikiriz bildirsiniz. Bu karantin... Oldu bizde ona rivojlanmayapti. Men tushunishim bo'yicha o'zimning fikrim. Просто bu profilaktika bo'lyapti. Men tushunishim bo'yicha. Просто odamlar panikaga tushib qoladi, o'zlari vahima qilyapti. Bu narsa просто odamlarda shu kuchliroq kelish uchun, masalan kuchliroq kelib qolsa, shu koronavirus. Ashinga ehtiyotini olib, oldini olishyapti. Shuning uchun profilaktika men tushunishim bo'yicha. Просто odamlar o'zlari panikaga qoryapti. Vahima qilib tashlashyapti bu narsa. Odam o'zini ehtiyot qilgani yaxshi. Bitti bu koronavirüs, bu arkanaka kasallikdan. Arkanaka. Şuna deb o'ylayman. Xudo o'z davosini beradi, xudo xolasa. İnşallah, inşallah. Yaxshi bo'l, akajon. İşlarga rivoj. So'rashingiz ekan, rahmat. Assalomu alaykum, aka keling. Karantin haqida o'z fikrlaringizni bildirib qo'ysangiz, Azzaki Vlogs kanalidanmi? YouTube'da. Zaman aka har kuni difizsiz qanaqa bo'lyapti? Dezinfeksiyalar bo'lyapti. Ishxonamizda har kuni 2 mahalla bo'ladi aka. Tozalikka qattiq rioya qilinyapti. Sog' o'zimiz ham har kuni ettamani bittadan o'tyapti aka. Bizda hozirda yonimizda ham vaziyatlar bor, shuning uchun har kuni bizda ettamani doktor tekshiruvdan o'tyapti. Rahmat aka, sog' bo'ling. Gastronom do'konidamiz. Assalomu alaykum. Azzaki Vlogs kanalidan ma YouTube kanalida. Qanaqa karantin haqida o'z fikrlaringizni bildirib qo'ysangiz. Shu odamlarga zarurat bo'lmasa chiqmasligini iltimos qilib qolardik. Sizlar uchun biz ishlayapmiz mana gastronomning rahbarini. Ha. Mana gastronomning rahbari ism-sharifingiz nima edi aka? Sherzodbek Jalilov. Sherzodbek Jalilov aka, mana ishlari ham aytdi. Ettamanda o'zi doktor ko'rigidan o'tishyapti ekan. Tozalikka qattiq rioya qilinyapti ekan. Gastronom magazini zarurat bo'lsa, kelib shu yerdan bemalol xarid qila olasizlar. Anadan mana soda ham qildik yozmoz. Shu yerda video oldik. Qani ketdik bo'lmasa.